Yandex nechga o'tdi deb mendan so'raysiz. Men bu kunina bir 2-3 заказ etaman-da, результат chiqaraman. Azonda 11larda ishni boshlaymiz. 423 ming, 36 заказ. Qanchadan yurasiz? 350, 340 ming so'm. 50 ming so'm bilan to'ldiraman dedingizmi? Uyda. Oylik 488 dana заказ. Kredit olib, elektromobil olib, mashina deyman dollara nima deysiz? Nomer ham 200 ekan. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Yandexchi брат kelib qoldi. Meni donada ishga o'tiribdi Yandex deydi. Dedim, Yandexda ishlaysizmi desam, "Ova" dedi. "A, sizdan so'rash kerak Yandexni" dedim. Shuna hozir ko'ringini olamiz. Xonjida ishlaydigan брат yana. Yallimisiz? Ishda zo'rmi masakona? Nomer ham 200 ekan. Kunina 200 bormi shunga yarasha? Chiqmadim endi 200 bor. Sonji elektromobil. Azonda 11larda ishni boshlaymiz. 4 заказ a 173 ming, 411 ming, 423 ming, Bor ana. 36 заказ. Nereden siz? Bovatda. Men shu Gentrada chiqaman, bana umuman to'g'ri kelmaydi. Bu nechani yuradi u mashina bu? 450 kilometr yuradi. Tamam, lekin shu 380 370 yuradi. Yozi bilan nechani yuradi bu yozi bilan? Yozda endi konditsioner ishlatib qo'ysangiz shunda yuradi. Agar konditsioner ishlatmay turgan hozir погода da shu 400 dan ziyod yuradi. 420. Qishda nechani yurasiz? Qishda unchalik yurmay, shu 350 340 yursa kerak. Bo'lsa. Uyda 50 ming so'm, shu bilan borani 350 kilometr yursa. Chiqib elektromobil haydayotganlarga чёт beradi. Oylik hisoblab ko'rdingizmi oylik? 5 million. 5 million 589. He, 5 million 589 ekan. Shunda kunina 500 ming so'm topsangiz 50 ming so'm расход ga ketib turibmi? 50 ming so'm. 60 ming so'm deyvering. 500 topmay tursiz-ku, 400 topib tursiz. 50 ming so'm расход ga ketib turgan bo'lsa, buni shunda 500 i расход ga ketgan bo'ladimi? 5 million sof bo'ladi. Yo'q. Sizga gap topmayman, mojaro bo'lmaymi? Ya yo'q, endi problema hali chiqqani yo'q lekin. Bu Gentrada yursa mojaro topaman ekanlar. Komfortsan, bu konditsioner ishlatib qo'y bu debmi? Ha. Endi mekunda konditsioner постоянно ishlab turgani uchun Muammo bo'lmaydi, ha? muammo bo'lmasa kerak. Esa брат, ishingiz omad. Yaxshi. Подписка da bormisiz? Bor, bormiz. Qaysisini? Ravshan Taziyevdamisiz yo Yo'q. Yandexchilardami? Birsida borman go'sht qilib, qarshi ko'rib o'tiraman, yana tashlagan nelarda. Kredit olib, elektromobil olib, mashina deyman dollara nima deysiz? Yandexda. Tavsiya berimmi? Tavsiya bermaysiz. Rahmat sizga. Sog'lig'i to'g'ri kelmay qoladi, boshqasi bo'ladi, shu vaqtlar minusga kirib ketasan-da. 5 million yana примерно chala chulpa yaqar yoqmas bo'sh vaqtlarda ishlab turganda oyina 5 millionni hisoblab beringlar. Mana uni kredit to'laysizmi, yeysizmi, ichasizmi? Hozir bu yandagi sof foyda uyga kirib turibdi, xudo xohlasa. Vallahi shu oyda 10 oladi. Rahmat. Ishlaringiz omad. Yaxshi, rahmat. Брат am ikki отмен ni oldi, men bilan yurishib turaman deb. Salomat bo'ling.